O'zbekiston Respublikasi bosh davlat sanitariya vrachining ko'rsatmasiga binoan aholi o'rtasida koronavirus infeksiyasiga qarshi immunitetni oshirish maqsadida joriy yilning 17-noyabr sanasidan boshlab to'liq vaksina kursini olgan fuqarolarni booster doza bilan ixtiyoriy ravishda emlash ishlariga start berildi. Xo'sh, booster dozaning o'zi nima? Nima uchun COVID-19 ga qarshi yana vaksina olish kerak? Muxbirimiz Lobar Mirsoatova sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati Toshkent shahar boshqarmasida bo'ldi va mutaxassisdan ma'lumot oldi. Xabaringiz bor, respublikamizda joriy yilning aprel oyidan boshlab koronavirus infeksiyasiga qarshi ommaviy emlash ishlari boshlangan edi. Ochiq aytish kerak, jarayonlar boshida ko'pchilik turli mishmishlarga ishonib, vaksina olishni paysalga solgan. Keyinchalik esa COVID-ga qarshi emlanganlarda kasallik birmuncha oson o'tganligi bois aholi orasida vaksina jarayonlari ancha jadallashgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda poytaxt aholisining 70% vaksina bilan qamrab olingan. Endilikda joriy yilning 17-noyabridan to'liq emlangan fuqarolarning kasallik qarshi immunitetini mustahkamlash maqsadida yana qaytadan booster doza bilan emlash ishlari boshlandi. Xo'sh, booster emlash ishlari qanday amalga oshiriladi? Bu booster doza deganda aholini rejali ravishda 2 yoki 3 marta doza bilan emlangandan keyin uni yana bir martalik emlash bilan qamrab olish ko'zda tutiladi. Oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin, ya'ni 6 oy va undan yuqori vaqt o'tgan paytda organizmda ushbu kasallikka qarshi immunitetni ancha pasaya boshlaganligi kuzatiladi. Shuni inobatga olgan holda hozirgi kunda respublikamizda aynan shu aholini o'rtasida ixtiyoriy ravishda koronavirusga qarshi booster doza deymiz, aynan shu booster doza bilan emlash ishlari amalga oshirilmoqda. Aholi booster doza bilan o'zini yashash joyidagi oilaviy poliklinika tomonidan emlanadi. Barcha oilaviy poliklinikalarimiz bugungi kunda yetarli miqdorda aholini koronavirusga qarshi emlash uchun rejali, ya'ni 2-3 doza bilan emlash uchun hamda bundan tashqari booster doza bilan emlash uchun yetarli miqdorda vaksinalar bilan ta'minlangan. Shu o'rinda yana bir savol. Booster doza turi avval olingan vaksina bilan bir xil bo'lishi kerakmi? Booster doza bilan emlash uchun oldingi emlanganligidan, qaysi vaksina bilan emlanganligidan qat'iy nazar, ixtiyoriy ravishda, masalan, Zefus vaksinasini olgan bo'lsa, hozirgi kunda booster doza olish uchun u AstraZeneca'ni xohlasa yoki boshqa turdagi vaksinani emlashni xohlasa, aynan shu vaksina bilan bir marotabalik emlash bilan qamrab olinadi. Oradan 6 oy vaqt o'tgan bo'lishi kerak. Mutaxassislar ta'kidlashicha, booster qo'shimcha doza bilan emlangandan so'ng ham fuqarolarga sertifikat taqdim etiladi va asosiy bazaga kiritiladi. Shu kunga qadar respublikamizda qo'shimcha doza bilan emlash gepatit kasalliklarida qo'llanilgan.